Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz aka-ukalar, aziz opa-singillar, musofirda yurgan barcha musofir do'stlarim va meni aziz kuzatib borayotgan aziz mehribon obunachilarim. Tani joningizlar sog'mi? Hammalaringiz sog'-salomatmisizlar? Siz ayni damda Sherzod Hamzayevich kanaldasiz aziz do'stlar. Kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Bittadan like va podpisatsiya bo'lmaganlar podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz aziz do'stlar, videolarimiz birinchi bo'lib sizlarga yetib boradi. Aziz aka-ukalar, aziz do'stlar, videom mana ko'p vaqtdan beri video qo'yolmadim. Buni kuzatib boratgan obunachilarim bilsa kerak. Chunki Moskvaga kelgandan keyin yana o'zimni ishimni tiklab, to'g'irlaganimcha ozgina shu vaqt oldi. Shu sababli video qo'yolmadim aziz do'stlar. Buning uchun uzr so'rayman. Aziz aka-ukalar, aziz do'stlar, mana sarlohasidan ham ko'rgan bo'lsanglar kerak, men oldin ham bu Otabek Siroj Hofiz, Otabek Islom Power haqida video taxlab chiqib, video qo'ygandim. Buni kimdir to'g'ri tushundi, kimdir noto'g'ri tushundi. Mana shu video qo'ymagan vaqtimga men ko'pgina do'stlarimizning videolarini kuzatib bordim. Va bitta videoni ko'rib, bitta do'stimiz o'zini kanaliga video qo'ygan ekan, ya'ni Otabek Saimov haqiqiy bo'lgan u video. Shu videoni qo'ygandan keyin men o'zim video, mana shu videoni olishimga o'sha video sababchi bo'ldi aziz do'stlar. Shuning uchun birinchi aziz do'stlar shu videoni ko'raylik. Men sizlarga qo'yib beraman, eshittiraman ya'ni ovozini, chunki o'zini qo'yayotishim shart emas, qo'ymayman aziz do'stlar. Ko'rsatishni o'zim xohlamadim, prosta ovozini eshitamiz. Oldindan aytaman, bu blogerga, bu bloger do'stimizga hech qanday xusumatim, hech qanday meni bir yomonligim yo bir yomon tarafim yo yomon gapim yo'q, chunki bu bloger do'stimizni ham kanalini kuzatib boraman. Hurmatga loyiq inson. Faqat men bir murojaat sifatiyami yo bir qandaydir meni bir shu videom borib yetsa, shu narsa balkim noto'g'ri qilgandirlar shu ishni degan maqsadga men shu videoni qo'yib eshittirmoqchiman. Birinchi videoni qo'yib eshitaylik aziz do'stlar, keyin dalishni davom ettiramiz. Soveryapti, shuni hisob kitob qilamiz hammamiz birgalikda. Xullas, hozirgi o'tkazayotgan rozigirishida 3,5 mingta odam qatnashar ekan. 3,5 mingta. Yozamiz. Ko'paytiramiz 1,5 ming rubldan bilet narxi. 1,5 ming rubl. Buni boshiga yozib qo'yamiz. Xullas, do'stlar, endi 3,5 mingta odam 1,5 ming rubldan nima-nimalarga ega bo'ladi? Qancha odam hech narsasiz qoladi, shuni birgalikda tomosha qilamiz. Aziz do'stlar, o'yinimizda jami bo'lib 2 Nexia 3, 2 Sentra mashinasi va главный prizimizga aziz do'stlar Malibu 2 mashinasi. Aziz do'stlar, xullas, bitta Malibu. Ma yozamiz, Malibu, Sentra. J yozamiz i Nexia. Ma yozamiz. 2 Nexia. Xullas, mana aziz do'stlar, bu do'stimiz hozir endi videoni ko'p vaqt davom etgan 19 minut. Men buni qo'yib hamma joyini qo'ya olmayman. 45 ta 1000 rubldan 45 ta YouTube mashina, 2 ta Sentra, 2 ta Nexia, 1 ta Malibu. Ilk kelgan 30 ta odamga 3000 rubldan deyapti. 20 ta odamga 2000 rubldan, 45 ta odamga 1,5 ming rubldan. Jami 100 ta priz qilgan bo'lyapti. 100 ta priz, bular 50 ta, 30 ta, 20 ta, 50 ta, 45 ta, 25 ta, 100 ta priz. 100 ta prizni yutish uchun 3,5 mingta odam qatnashyapti. 3,5 mingtadan 100 tasi yutsa, 3400 tasi yutkizadi. 3400 ta odam yutkizadi. 100 tasi yutsa 3400 ta odam. Bu juda katta nima? Endi hozir bu ham mayli. Hozir mashinaning narxlarini solishtiramiz. Keyin 1,5 ming rubldan plus 1,250 ming so'm. Rubl 5,250 ming rubl. 5,141,762 dollar. 2,739 odam o'yinda qatnashar ekan. Agar buni ayirib olsak, bu foyda qolmasdan ayirib olsak. Endi oldinga chiqargan summani tushunalar bor, bermayotganlar bor. Xullas, do'stlar, 761 ta odam prosta tak pul tashlab beryapti. Undan tashqari
Bir boza otobet, jentradan bitti beri yaptı, bundan bitti mali buldu. Kim gelir çıkar beri adı, bir ağa beri ormaydı onu. Bana görü yapsalar, hani katta şevreliydi, moşinler beni yürüttü, prostat takmaz. Ulas, kellen işlettiler, sop kitap kısaylar hem kim çıkardı. 18 bin dolar bitti oyunda, fayda kalı yaptı, 18 bin dolar. Mana aziz do'stlar, eshitdinglar, o'zlaringiz qo'yib berdim. Balkim bu videoni qo'ygan inson o'zlarini yaxshi bilib turibdi. Bir do'stimiz. Bu kishi aytayaptilar, bitta o'yindan 18 ming dollar Otabek foyda qilyapti deb aytibdilar. Yana mana Chevrolet mashinalar minib yuribdi, u bekorga emas, deyaptilar. Birinchi bo'lib men videoni boshidan aytib o'tay, men hech qanday Otabek Saimovni tarafini olib, yo Siroj Hofizni tarafini olib, yo Islom Power tarafini olib, yo Shoh Vlogs tarafini olib hech qanday gapirmoqchi emasman, yoki rozigirish harom emas, halol rozigirish o'ynanglar deb hammani bir chaqirib o'ynashga majbur qilmoqchi emasman bu videom bilan. Shuni boshidan, videoni boshidan aytib o'tay aziz do'stlar, aziz aka-ukalar. Prosta men o'zimni fikrimni bildirmoqchiman. Chunki mana bu blogger do'stimiz ham men uchun hurmatli. O'sha Otabek, Siroj Hofiz, Shohulog'iz, Islom Powerlar men uchun do'stimiz, hurmatli, hurmatga loyiq insonlar. Men faqat bitta narsa, o'sha agar Otabek bilan Siroj Hofiz, o'sha Islom Powerlar qandaydir balkim o'zlarining noto'g'ri ishi bordir, yoki bu do'stimizda ham noto'g'ri ishi bordir. Uni hammasini men ham, siz ham uni biz kechira olmaymiz. Biz hech kimmiz, tepa Alloh ko'rib turibdi. Har birimizni gunohimizni Alloh kechiradi. Bu do'stimiz shunday debdilarki, qandaydir men ichlariga bir qandaydir kuyishdimi yoki bir qandaydir hasaddimi ko'rdim-da. Nima deganga, Chevrolet Motion mini yuribdi, unday qilib tashlagan, bu bekorga emas, qayerdan qilyapti degan maqsadga aytyapman. Videosini ko'rdinglar o'zlaringiz, eshittirdim. Yana 18 ming dollar bitta o'yindan qolyapti o'ziga deb hisoblayapti. Hech qachon menimcha unday bo'lmaydi. Xohlaganda har bir odamni, o'sha o'ynaydigan odamlarni ham miyasi kallasi bo'lib, bitta bu do'stimiz aqlli emas. Yo men aqlli emas, yo boshqa aqlli emas. Har bir o'ynaydigan odamni o'zini kallasi fikri bor, aqli bor. O'ynaydigan odam hech qanday ahmoq emas. 1.5 ming, 2 ming pulni shunday yo'lga tashlab qo'yib, Siroj Hofiz ham, Otabek Saimov ham, Otashalandir ham, Islom Power ham videolarini ko'raveringlar, hammasi o'yin majburiy emas deb qo'yibdi. Ya'ni Siroj Hofiz ham hozir 2 tadan oshiq bilet sotmayapti. Mani o'zlaring o'tib mana shu o'yinlaringizni ko'rishlaring mumkin. Men bu gapni nima demoqchiman? Mana bu do'stimiz, hozir mana shu video qo'ygan do'stimiz ham boya aytganimda hurmatga loyiq. Prosta menga bitta yoqmagan tarafi, bitta yoqmagan joyi, birovning kistasini hech qachon hisob-kitob qilmaslik kerak. Mayli, o'sha birovni haqini yeyotgan bo'lsa, misol Otabek Saimov to'g'risida, o'sha Otashalandar to'g'risida gapirib chiqdi, o'sha birovni haqini yeyotgan bo'lsa, o'zi uchun o'zi javob beradi. Otashalandarni o'rniga narigi dunyoga hech kim javob bermaydi. Na men, na bu inson, na boshqa. Naborot bu odam o'sha insonni gapirib, o'shanday qilib o'ziga gunoh orttiryapti. Mayli, u menga hamma kommentariya yozishi mumkin, sen ham Qashqadaryodan bo'lganing uchun aytyapsan, yo bo'lmasa sen ular bilan yaqinsan yo og'ansan. Yo'q, hech qanday. Men to'lka Siroj Hofiz bilan bir ikki marta salom alay qilib telefondan gaplashgan joyim bor, Islom Power bilan salom alay qilib telefondan gaplashgan joyim bor. Hammasiga ham men bu blogger do'stimizni ham yomon demoqchiman, addushi bunga ham hurmatim cheksiz, ularga ham hurmatim cheksiz. Men o'rtada faqat o'zimni fikrimni bildirmoqchiman, xolos. Mana shu blogger do'stimiz, mana birovni kistasini hisob-kitob qilib, unga unday deb gapirib, agar qo'lingizdan kelsa, Moskvaga o'ynatishyapti rozigirish. Boshqa blogerlar ham o'ynatyapti rozigirish. Nima ismsalni aynan shu Otabek Saimovni ushlab, Otabek Saimovni shunday ushlab olib, o'sha insonni olib chiqyapsizlar. Men yana videoyi ko'rib qoldim, bir oqsoqolmi degan o'zimizdan Qashqadaryodan, bir Qashqadaryodan bo'lsa kerak, men Qashqadaryodan deb eshitdim, bir tog'a chiqib olib, men rozigirishni yo'qotaman, senlar o'ynalmaysan, yozasan, yozaman, unday bunday deb manba Moskvaga turib gapiribdilar. O'zlari Qashqadaryodan bo'lsa borsin, Otabekni yuziga borib aytsin shu gaplarni, yo Siroj Hofizni yuziga borib aytsin. Agar shunchalik sizlar haqiqat talab ekansizlar, shunchalik halol narsani xohlaykansizlar, shunchalik bir haqiqat talab ekansizlar, boshqa narsani ko'tarib chiqinglar. Bular misol uchun o'sha odamlardan yig'ib olayotgan pulni hammasini kistasi hisob ketayotgani yo'qki.
qaysi davlat xodimi, qaysi bir viloyat o'sha hokimlari deymizmi, deputat deymizmi, qaysi biri hatto odamlar pulidan ushlab qolingan pulga birorta mashina olib berdi yoki birorta uy joy qilib berdi yoki birorta bir yetim bevalaga uy taxla berildi. Davlat qurilgan uylar bo'layotgan bo'lsa ko'rib turibsizlar, kreditga uzoq muddatga uylarni beryapti. Kreditga bir bo'lgandan keyin ancha vaqtdan keyin o'sha janjal vag'ir qilib chiqyapti. O'sha uyda egalari protsentni ko'payib ketdi, foiz oshib ketdi. Endi nima qilamiz deb hammasi har joyga borib yuribdi. Ko'rib turibmiz, qurilayotgan uylar ham o'sha almatura qo'yilayotgan joylari, almatura yo'q. O'sha narxga ham sifatsiz uylar qurilyapti. Bular hammasini o'zini ikkitasi hisob ketayotgan yo'q-ku. Misol uchun men Siroj Hofizni ko'rdinglar, jannatni 5 eshigi loyihasini qildi. Bitta mana oddiz o'zlaringiz bitta o'ylab ko'ringlar aziz do'stlar, mana musofirdagi do'stlar. Mayli men noto'g'ri gapirayapti ekanman, mayli men nohaq ekanman. Oddiy Siroj Hofizda oladigan bo'lsa, 5 ta uyni 0 dan taxlab ko'tarib, to'g'ri sizlar aytishlaringiz mumkin, o'zini kuchi bilan qilmadi. Bu xalqning puli bilan qilindi deb. Lekin o'sha narsa sababchi bo'lib turibdi o'rtaga. Sababchi bo'lib turibdi. Kelinglar shularni tosh otmay, oyog'idan itarmay, chalmay, shularni naborot biz poddishka qilaylik. A qani shunday naborot shunaqalar ko'payib bir yiliga 5tadan uyqu bersin ham har bitta bloger, men Qashqadaryoga 10 ta bloger yiliga 5tadan uyqu bersa ham 50 kishini har bir yilga 50 ta nochor beva bechoralarni uy bilan ta'minlagan bo'lar. Har bir yilga 3 yilga 150 ta odamni uy bilan ta'minlagan bo'lar. Lekin biz bunday qilaversak, misol uchun biz aytaversak, mana bunday bo'lyapti, o'shanda u buncha pulni kistasi hisob ketyapti, buncha pulni olib ketyapti deyversak, bunday qilib aytaversak, bular keyin u narsaga ishonmay qo'yadi. U narsani qilishga o'zi yurak dov bermay qo'yadi. Chunki nohaq tuhmat birovga baribir hech kimga ham yoqmaydi. Agar bularni shunchalik bir haqiqatni olib chiqayotgan darajasi bor ekan, mana nechta qiynalgan oilalar, mana bolalar nafaqa puli berilmayapti. Bolalarni haqi yeb ketishyapti. O'sha nafaqa pulini yig'ilgan pulga birovga mashina beriladigan yo uyqu beriladigan yo'q. Qancha o'sha mahalla xodimlari bolalar pulini bermayapti, nafaqalarni bermayapti. Surishinglar o'shalar bilan. Nechta mana internetga chiqyapti, ko'ryapsizlar o'zlaringiz YouTube tarmog'i orqali necha marta men o'zim ham ko'rdim. O'lgan insonga pensiya chiqyapti. Men adashmasam, men videosini topa olmadim hozir. 2 yil oldimmi, 3 yil oldimmi ko'rdim. O'lgan inson, o'zi o'lib ketgan insonga nafaqa pensiya puli chiqyapti, pensiya pulini olib yurishibdi. Mana shunday narsalar bo'lyapti. O'shanday narsalarni olib chiqinglar. U narsalar birovning haqqini polni yeb ketilyapti. Birovga beriladigan yo'q. Abula qilatgan bo'lsa, misol uchun beryaptik, mana misol rozigirch qilatgan bo'lsa, to'g'ri o'ziga qolatgandir 2000-3000 dollar. 2000-3000 dollar qolgani ham 7 ta mashinada 7 ta viloyatdan yo'mis 7 ta joydan har bozor chiqib, bir kunlik ishidan qolib, o'sha mashinani tanlaydi, olib keladi, afarmlina qiladi, dokument qiladi, taxlaydi, odamlardan mashinani qo'yib, bo'ynini qo'yib o'sha rozigirishga misol uchun o'sha mashinalarni pulini chiqaradi. Uni qo'li ham misol uchun nechta bilet yozatgani bo'ladi, narsa qilayotgani bo'ladi, qo'li odam bo'ladi. Men oldingi videomga xuddi shu narsani Sardor Rahimxonni o'sha Xorazmga borib hisob-kitob qilishganini men video qilib chiqqan edim. Sardor Rahimxonda ham hisob kitobini bir ikkitala ketini kovlayverib, oxiri maniki nima bo'ldi? Yuray amri loyihasi mana yopilib ketdi. Yuray amri loyihasi qanchadan qancha insonlar yordam berayotgandi, qancha yetim, beva, bechoralarni boshini silayotgandi, qancha odamlarni uyli joyli qilayotgandi, qancha yetim, kambag'allar yordam qilayotgandi. Mana endi hozir nima bo'ldi? Maniki hozir yopilib ketdi. Xo'p, endi yuray amri loyihasida kim qila oladi o'sha narsani? Biz o'sha narsani qila olmayapmizmi? Mana shu bloger do'stimiz ham o'sha narsani o'zi qila olmayaptimi? Qilayotgan odamga ham xalaqit qilmaylik. Misol o'sha narsani kimdir rozi bo'lib, o'sha bilanoni rozi girishdi, rozi bo'lib o'ynayapti. Yo bo'lmasa niyat qilib yutib olaman deb yaxshi niyatga o'ynayapti. Norozi bo'lib turib, yo bo'lmasa Otash Alandar yoki Siroj Hofiz yoki Islom Power chiqib olib, ularni qo'lidan pulini tortib olayotgani yo'q. Yo bo'lmasa olib qo'yayotgani yo'q ularni pulini. Rozma rozichilik bilan hamma ochiqcha aytyapti. Orttirgan pulingiz bo'lsa o'ynay rozigirish hech qachon oilaviy budjetga nima deydi? Xalaqit qilmang. Oilaviy budjetga tashlang pulni. Undan orttirganingizda o'ynang deyapti. Aynan mana shu Siroj Hofiz har bitta videosida shu narsani ta'kidlab o'tadi. Dash 2 tadan oshiq bilet sotmay ham qo'ydi. 2 tadan oshiq bilet ololmaysiz. Siroj Hofizda o'ynay qatnashsangiz 2 tadan oshiq bilet ololmaysiz.
Menimcha bu do'stimiz hozir mana shu otash alandardi. Men bitta bunday ta'sirlanib gapirganim sababi birovni kistasini hisob kitob qilganlar menga yoqmadi. Hech qachon birovni kistasini hisob kitob qilmaslik kerak. Hamma o'zi uchun o'zi javob beradi. Eng yomon narsa birovni kistasini hisob kitob qilish. Agar qo'lingizdan kelsa rozigish siz ham o'ynating, qiling. Agar siz o'sha narsani harom deb bilasizmi? Siz o'ynatmaysizmi? Aralashmang, indamang. Boshqa temani ko'tarib chiqing. Bundan mana shu bu aytganda o'zi olib bermaydiganlarni olib chiqing. Qancha-qancha odamlarni uyini olib buzib tashlab, qo'lida dokumenti turibdi. Hokimlar tayyor uylarni, do'konlarni buzib-yoryapti. Boringlar o'shalarni olib chiqinglar O'zbekistonga sizlar. Boring, o'shani yoritib bering, o'shani olib chiqing. Mana dalil uz. Zo'r narsalarni olib chiqyapti. Dalil uz mana shu yozsanglar chiqadi, borib o'sha narsani olib chiqyapti. Boringlar mana shu blogerlar, mana kov-kov qilmay, mana blogerlarni ketini kovlamay, mana bu rozigirish o'ynatyapti, harom bolasi harom yediryapti, u qilyapti, bu qilyapti. O'shanday gaplarni gapirmay, 5-6 ta blogerlar yig'ilinglarda, boringlar hali qamalib ketdi. Kim blogger do'stimiz bor edi. Sattori. Boringlar ana shuni, mana effekt uz adashmasam, Elyor Tojiboyev adashmasam shunday ismlari blogger akamiz. Haqiqat yo'lidan borib qamalib ketdi, qamaldilar. Otabek Sattori. Boringlar o'shalarni ishi yana qo'yinglar, pul tashlashinglar, bir 5-6 ta blogger murojaat qilinglar, reklama qilinglar, mana shunga pul yig'yapmiz, davay olib chiqamiz deb o'shani olib chiqinglar qamoqdan. Elyor Tojiboyevmi, o'sha effektniki qamalib ketdi. Haqiqat yo'li ham o'zlaringiz ko'rdinglar, qancha o'sha jinnixonalarga borib, o'sha jinnixonaga yotgan insonlarni qanchalik xo'rlanayotganlarini olib chiqdilar. Qanchalik hokimiyat sudlar noto'g'ri bo'layotganini el taraf, xalq taraf bo'lib olib chiqdi. O'shalar ham olib chiqsa bo'layotchi edi, misol uchun birorta bir bunday bir noto'g'ri narsani yo mana bunday harom deb hozir dalil o'zam olib qilib chiqyapti, mana shu narsani qilib chiqyapti, ya'ni o'sha rozigirish o'ynatib moshinasini bermaganlarni oldiga borib gaplashyapti dalil o'z. Ana kuzatib borayotgan bo'lsanglar dalil uz borib u ham sizlarni o'ynatayotganlaringiz harom, sizlar bunday qilyapsizlar demayapti, moshinalarni bermayapti deb jalba tushsa borayapti. Bu hozir ish mana shu do'stimiz hozir mana shu video qo'yib bergan do'stimiz Malubani ham hech qanday bermaydi, Malubani ham egasi va o'z biriniki beradi degan videoni eshitgan bo'lsanglar men bu gaplarga qo'shilmayman hech qanday. Biza men yashaydigan joydan Otabek ancha uzoqqa turadi. Oldingi videomga bu narsani aytganman. Captiva, Gentra meni o'zim yashaydigan joyga akalarimiz yutib olishdi. Hech qanday tonish ham emas, hech qanday salom alaykum ham yo'q, hech kimni tanimaydi. Tashlashdi, rozigirishga yutib olishdi. Anchagina ishlarini bitirib olishdi. Juda katta yordam bo'ldi. Hammasi o'sha mashinani sotib uy olishdi, uy qilishdi. O'sha narsani qilganini evaziga uy qilib, uy joy qilishdi. Musofirchilikka qiynalib yurgan akalarimiz o'shalar. Men bu fikrga hech qachon qo'shilmayman. Yana aytaman, rozigirish halol demoqchi emasman. Hamma rozigirish o'ynasin demoqchi emasman. Faqat mana shu bloger do'stlarimizni faqat yomon tarafini ko'rmaylik iltimos, sizlardan yaxshi tarafini ham ko'raylik. Birovni yomon, yomon, yomon desang, yomon bo'lib ketaveradi. Bir bolani ham yomon, yomon, yomon deb ko'nglini o'ksitaversangiz, uni psixologichki miyasi o'zgarib, u yomon tarafga ketaveradi. Qachon uni yaxshi deb boshdan yaxshi tarbiya berib, bitta yosh bachchani ham boshiga sen yomonsan, yomonsan boshiga uraverib, uraverib, uraverib qanika yo tentak bo'lib qoladi, yo kallasi ketib qoladi. O'sha bachchani yaxshi tarbiya qilib, yaxshi tomonga o'zgartirib, bir yaxshi tomonga olsa, u yaxshi tarafga ketadi. Shuning uchun men aytmoqchi bo'layotganim hech qanday bir balkim bular mana shu video qilayotganlar o'ylashi mumkin, Siroj Xopiz yo Otash Alandar meni shunday qilib chiqib atvet qiladi menga deyishlari mumkin. Yo'q, ularga kerak emas sizlarni reklama qilish, sizlarni olib chiqish, hech qachon u ishni qilmaydi ham, olib chiqmaydi ham, sizlarni даже ko'rmaydi ham. Otash Alandar imini Siroj Xopiz bundaqa narsaga e'tibor bermay qo'ygan. To'g'ri ham qiladi, to'g'ri ham qiladi. Mevali daraxtga ko'p tosh otiladi. Mevali daraxt hozir qilyapti, har bir yigitni bersin omadini. Har bir yigitni bular shu blogerchilik tarafdan shu narsa tomonidan omad beribdimi, haloli bo'lsin, qilsin.
Hammasini o'zining istasa urib ketadigan yo. Yo 3,5 mingta odamni pulini yig'ib olib, hammasini o'zining istasa urib ketadigan bo'lsa, ana u sizlar ham, men sizlar tomon bo'laydim, sizlar fikrlaringa qo'shilaydim. U harom haqiqatdan birovni haqqini yiyotgan bo'lyapti. Lekin o'sha pulni yutuq qo'yib, nechtadir odamni baxtli qilib, nechtadir odamni hayotiga quvonch kirgizyapti. Bularnicha Bahodir Brat akamiz ham bor. Bahodir Brat kanalining admini ham bor. U ham Qashqadaryodan. U kishi ham xuddi shunday. Bahodir Brat haqiga ham oldin ko'pgina videolar chiqib, oldin ko'pgina gaplar gapirib tashlashuvdi. Lekin u kishi ham meniki hozir ko'ryapsizlar, asta-asta qo'shilyapti. Men bu yil Siroj Hofiz mana shunday 5 ta uy loyiha qilgan bo'lsa, kelasi yil nasib bo'lsa, Otabek Saimovdan kutib qolamiz. Siroj Hofiz yana to'xtab qolmaydi. U inson, chunki bular qanday Islom Power Siroj Hofiz endi Otabek Alandar haqiga unchalik dara Otash Alandar haqiga uncha ma'lumotga ega emasman, lekin o'sha Siroj Hofiz bilan Islom Power asli qiynalgan yigitlar. Asli bozorga arava tortib, aravani biron yukini etdi berib, haqiqatdan qiynalib, og'ir kunlarni boshdan o'tkargan yigitlar. Moskvaga ham kelib ketishgan. Shuning uchun ular hech qachon birovni haqqini yeydigan yigitlar emas, birovni haqqini yeb ketmaydi. Men shunday deb o'ylayman. Agar o'shanday bo'lib birovni haqqini yeb o'shanday qilatgan bo'lsa ham, u tepa Alloh bu Alloh jazosini beradi. Biz bilan siz hech narsa qila olmaymiz. Shuncha aziz do'stlar, aziz aka-ukalar, mana shunday bir har bir yana aytmoqchi, yana bir videoni ko'rdim. Hozir aytib o'tdimmi yo'q bilmayman. O'zimizni Qashqadaryodan Oqsoqol degan yana bir tog'a chiqib olib ham bular haqiga gapiribdi. Men ro'zigirishni to'xtataman. Ey, menni u ham ushlab olgan, shu Siroj Hofiz bilan Otash Alandarni ushlab olgan. Ey, chiqib baraka toping. Men Moskvaga yuribsiz. Moskvaga ham qancha ro'zigirishlar bo'lyapti. Boring, Tojikistonlik do'stlarimiz, Qirg'izistonlik do'stlarimiz, O'zbekistonlik do'stlarimiz hammasi ro'zigirish o'ynatyapti. Duxingiz yetadimi? Gapiring o'shalarni. O'shalarni to'xtating. Xo'p, O'zbekistondan Siroj Hofiz bilan Otash Alandarni ro'zigirishini to'xtatib qo'ydinglar ham deylik. Lekin qolgan o'ynaydiganlar Moskvaga o'ynayveradi ro'zigirishni. Yo bo'lmasa boshqa blogerlarni kanallar o'ynayveradi ro'zigirishni. Bitta Otash Alandar bilan Siroj Hofizni to'xtab qolgan ro'zigirishi hech kim to'xtab qolmaydi bu narsa bilan. Nima imilni shu Siroj Hofiz bilan Otash Alandar. Mana shu do'stimiz nechta videolarni ko'rsatdi, Otash Alandarga atvet, Otash Alandar qancha foyda ko'ryapti? Otash Alandar, Otash Alandar, Siroj Hofiz bir ikki vaqt men bir nima brat degan bitta Habib bratmi degan bor edi akamiz. U kishi faqat shu Siroj Hofizga yopishib qoldilar. Siroj Hofiz, Siroj Hofiz, Siroj Hofiz. U kishi keyin o'sha Oqsoqol degan bir tog'a kim bo'lsa aka qo'shilib olib, u kishi ham boshladi. Ey, qo'llaringizdan keladimi? Qilinglar. Mana Moskvaga ham kelib o'zlaringiz ko'rdinglar. 1000 kishi iftorlik qilib berib ketdi. Kim qani u pulni o'shanga pul yig'ildi mana. Sizlar bir tomon bitta boraylik, xo'p, mana. Moskvaga kelib iftorlik qilib ketdi. 1000 kishidan o'sha odam bordi. Borgan do'stlarimiz bo'lishi mumkin. Otash Alandar ham, Siroj Hofiz ham addi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz aka-ukalar, aziz opa-singillar, musofirda yurgan barcha musofir do'stlarim. Siz ayni damda Sherzod Hamzayevich kanaldasiz. Aziz do'stlar, aziz aka-ukalar, videolarimiz sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, bittadan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Va qo'ng'iroqcha va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Videolarimiz birinchi bo'lib sizga yetib boradi. Aziz aka-ukalar, aziz do'stlar, hozir mana videolarni ko'pchiligini ko'ryapmiz. Ko'pchilik do'stlarimiz musofir yurtlarda yuribdi. Va videoni sarlohasiga ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bizda iminni bu o'zi uyat narsa, to'g'risi juda ham uyatli narsa. Iminni bizni Qashqadaryo viloyatimizda. Endi hamma viloyatlar menimcha bu narsa bor deb o'ylayman, chunki besh qo'l baravar emas. Odamni yaxshisi bor, yomoni bor. Bu videoni ko'rib o'zi to'g'risi boshqa bir odam bir ichidan yomon ham bir ichimdan nimadir o'tib ketdi, nima deganga. Bu noto'g'ri narsa. Hozir juda ham ko'payib ketdi. Internetga o'sha YouTube tarmog'iga kirib ko'rsangiz, zapal birovni xotiniga xiyonat qildi, mashinaga kirib ketdi, buni ushlab oldi degan narsa juda ham ko'payib ketdi. Men hozir shular tariqasi men sizlarga bitta videoni qo'yib ko'rsatmoqchiman. Hasan Bobo deb nomlangan kanalga bitta video yuklashibdi aziz do'stlar. Men shu hozir videoni qo'yib ko'rsataman va bu videoga keyin o'zimizni fikrimizni bildirib o'tamiz aziz do'stlar. Marhamat, hozir videoni ko'ramiz birinchi. Hozir 1 minut. Keyin o'zimizni fikrimizni bildiramiz aziz do'stlar. Diqqat, tezkor xabar.
İctimai tarmoqlarda zafarlı yomoni deya ushbu video tarqalmoqda. Qashqadaryo viloyati Koson tumanida begona ayolning uyiga borgan erkak qo'lga tushib qoldi. Zafar qahramoni fuqarolar tomonidan bog'lab qo'yilib, IIB profilaktika xodimlariga topshirilgan. Sen bular yaptı, bulardan ettim o. Ne mi buldun? Yapılaştırdım. Ben soru vereyim. Oğlum, kemandırımızı sattı. Ha? Yapılaştırdım bu. Kız kim? Değil mi sen? İsmini bilmezsen kan ne gelesin? Berkay girdin lan. Ha? Şundan beri yapamak zorundayım. Telefona gaplashardim. Ha? Kim chaqirdi? O'zi chaqirdimi, o'zing keldingmi? Chaqirdi. Nima dedi? Keling dedi. Hech kim zo'rlab kirganing yo'q? Yo'q. Majburlaganing yo'q? Kim bu olam deb bo'lsa? Qochaman deb bo'lsa? Shirkat shuni ushlab oldingmi? Tashqandish. Tashqandish. Qani birga bo'lmoqchiydingmi? Tashqandish yo'qdi. Seni kaç yere soralım ki? Kaç kardeşler geldi. İyi. Yok ya. Kuşulatkın bile şey var. Kuşulatkın kaç kardeşler aldım. Ya ya. Kutarın kendine su bir şey yapar. Lan sen yaron yapıyorsun. Kuşulatkın bile şey var. İçmeyen mi sen? Yok. Kaç kardeşler var. Korup ben korup gelip ben de ben yoldan o tiyatrolum ben. Tek kuşulat oldu. Sen bu orası. Çocuğumuzu buluyduk, çocuklar buluyduk. Bu köşede iki gün vaktim böyle çıkıp da maaşla uğrup yarınlaşıp getirdik. İyi çay o var. Nur iyi çay o var. Kur ne mi iş? Kim doğulasın? Böyle uğrum ben bu yüzden bağlı vaktim. Hop deme kalasın bro, tuhaftaya getirdim. Bir yanım dışkara kırgan yok mu bu halde? Ha. Bu yüzden mesela turdan kalatma kim? Uç şimdiden sen de akıl ettiğinde uğrum ben bağlı vaktim çıkartır gizli. Köşede yürü bu mu buydu? Deme farkı bu yüzden bu mu köşede? Ağzını mı acı? Hayırdasın. İsmin kim? Sağol. Familin? Hayır. Kim uç? Sağol. Neşeciysen? 94. Kulatın kaysma kalasın? Müstakil. Müstakil ne? Eker, abi bir istek yok. Yeni evine içmen istemeyiz. Yaraşan mısın ki bura hatıra şu yakın yaptı? Ya kere ben yomaşlı yardım yok ki ama taş kardeşi var yapmayın ki. İlk yapmışken ben de bir tane oğlan. Yapmışmak yaptım yok. Taş kardeşi var yaptı. Orunma, şey kırk yıl sana hatıra iki gelsen de yaptım. Orunma bağlı var yaptı. Şu uçurdu. Şu yanmasın üstünde için. Mana aziz do'stlar, videoni ko'rdik. Mana o'zi hozir mana shu endi o'rga mana shu uchastkaga ham endi kim bo'lsa borgan. Mani ko'rib turibsizlar aziz do'stlar. O'sha gapi-gapi to'g'ri kelmayapti. O'zi men boshiga kirdim, kirib turdim, lekin hech qanday ish qilganimiz yo'q, deyapti. Yana keyin meni tashqaridan bular urib olib kirdi, u bu deyapti. Mana o'zi gapidan video syomka o'zi bu tushib qo'ydi, bo'ldi. Buniki endi yo qamaladi yoki nimadir bo'ladi. Endi uni o'zi o'sha mahalla oqsoqollari, ya'ni o'sha uchastkavaylar hal qilishsa kerak. Buni videoni chiqqaniga ko'p bo'lgan. Bu videoni qo'yishimdan sabab aziz do'stlar, aziz aka-ukalar, har bir yigit borki xotinini, singlisini, onasini, opasini qanchalik darajaga o'sha rashki qanchalik daraja o'shalar uni yuzi qanchalik daraja o'sha ayollar uni g'ururligini har bir yigit yaxshi biladi. Men nima demoqchiman? Hozir bu narsa juda ham ko'payib ketdi. Bu narsani hech qanday boyki milsa xodimlari yoki bir mahalla damkumlari aytishda keragi yo'q. Buni sababi puli bor odam borayapti, hozir hamma joy korrupsiya, pulni berib chiqib ketyapti. O'rtasiz sharmanda bo'lib hamma bilgani qolyapti.
o'rtasiz sharmanda bo'lib qolyapsiz. Undan ko'ra aziz do'stlar, aziz aka-ukalar, o'sha kirgan odamni urib-urib polni yalang'och qilish kerak. Mana bular yalang'och qilib bog'lab qo'yishibdi. Endi bu yuzini ko'tarib yura olmaydi mana bu isqirt. Bu odam sifat bir hayvonda, bu hayvon ham bunday ishni qilmaydi. Biror nikohdagi xotini ham biror uyga kirib. Endi bu yuzini ko'tarib yura olmaydi. Shuning uchun jazolashdi bitta yaxshi tomoni. Yap yalang'och qilib kuppa gündüz günü koyuru varış geri. Şarmanda bölüp gitsin. Yölge yürüdüken taksi akokalarımız şu videonu az dostlar imkan borcu tarikat eyle şunlar sana biz opçı gelip kup eyleşse birikse bunlar sana kısaya bölün. Şu videonu imkan kadar like basıp imkan kadar tarikat işe yordan beriyle şunda yakılayla ki hiç kanda milisa kovdum hiç kanda hiç kim kereyemez. Şunda opçı gelip yap yalanga çıkıp koyuru orayla. Ha, ikinci martı uşa bir oda ayolaya kir olmasın. İkinci madde bir oda ayolaya kiriş nereye dursun maşine kar olmasın. Kan deşarmanda bu yani küzün ol diye kesin. Şimdi de yül tutuş geri. Çünkü pülü bor odam küp, hazır küp çili şu de narsa büp kosa eğer. Bora yaptı pül bilen yok, çip git yap. Ne tülke mi de bir oda hatına ekirgen, uğurlu yakı genem, narsa yakı genem. Şimdi de bora yaptı, inneme pül dütülap, çip git yap diyor. Bir yıl yotadı, amisiye tuşadı, inneme çip git yap. Shuning uchun meni o'zimni shaxsiy fikrim shunday qilish kerak. Men bular hozir yalang'och qilib oyoq qo'lini bog'lab qo'yibdi. Men shimini yechib, oyoq qo'lini qipir yalang'och qilib ko'chaga olib chiqib gapirish kerak. Bu ko'chaga olib chiqib bog'lab qo'yish kerak. Hamma ko'rsin yechib. Qanchalik nimalar qilganini. O'g'irlikka keldi deb qilish kerak yechib. Xotiningiz gap-so'z bo'lishini xohlamasangiz. O'g'irlikka keldi, ko'chaga olib chiqib mashina qo'yib yuborish kerak yechib. Baribir video olib mahalladan kimlar bersangiz, o'sha hamma joyga tarqab ketadi. O'sha sizning xotiningiz kelgan, gap-so'z bo'lib o'shandaqa bo'lib ketadi. Lekin tez qutiladi. Puli bor odam tez qutiladi. Shuning uchun shunday yo'l tutish kerakki, olib chiqib yalang'och qilib qo'yib yuborish kerak. Men shu videoni ko'rib, o'zim shu videoni qilishga qaror qildimki, shunday mashina qilib qo'yib yuborish kerak. Shunday qilish kerak haqiqatdan. Meni bu shaxsiy fikrim. Har bir aka-ukalarimizni, har bir do'stlarimizni Alloh o'ziga insob bersin. Biz bilan sizni gapirganingiz hech qanday bir ularni yo'lidan qaytara olmaydi yoki bir narsa qila olmaydi. Har bir aka-ukalarimizni, har bir do'stlarimizni Alloh qalbiga o'zi hidoyat solsin. Aziz aka-ukalar, aziz do'stlar, bittadan like bosib shu videoni tarqatib yuboringlar. İyi maşinde narsa bo'lgan payti maşinde iploslarni iminni maşinde jazolashsin. Maşinde yap yalang'och qilib ko'chaga qo'yib yuborib jazolashsin. Bir sharmandasi chiqsin. Shunchalik vahshiylikka qo'l urdim, bir sharmandasi chiqsin. Bugungi video ham shundan iborat edi. Aziz do'stlar, har bir do'stimizni, har bir yigitimizni boshi egilmasin. Kasbkoriga baraka bersin. Bandasini oldida hech qachon boshi egilmasin. Har bir yigitimiz sog' bo'ling, omon bo'ling aziz do'stlar.